Hay, hay, mani tortinglar, hay, Voy, tortinglar. oy, poshshaxon, katta Voy. eshikdan kelsangiz nima bo'lardi? O, Azimjondan kelgan xatni man siz o'qiysizlarmi? Ha, qarang a. Voy, o, 5 ta chopon tikibsiz chog'i. Voy, o, adras atlaslaringiz ham toza ipakdan shekilli. Qayerdan oldingiz? Marg'ilon shahridagi hunarmandlar markazidan oldim, o'rgili. Ha, kelindi kelganda ko'ru, sepini yoyganda ko'r deydi. Voy, oyposhshaxon, Azimjondan xat kelgan, o'qing. Hurmatli oyijon, Turkiyadan yo'lga chiqdim. To'yga tayyorgarligingizni ko'ring. Sizga syurprizim bor. Voy, syurpriz, syurpriz degani nima ekan, a? Bilmasam, Turkiyadan bo'lsa, birorta katta gilamdir-da. Obbo, student bolaga gilom tushib qolibdimi? E, nima deyapsizlar? Voy, oyposhshaxon, Azimjon endi student emas, Azimjon endi injener. E, hali qog'ozini qo'liga olgani yo'q. Uyda chaksa un yo'q, tom boshida qo'shtandir. Ha, o'g'ling bilan qo'shmazoq bo'gur. Ha, har baloga duchor bo'gur. Ha, ordona qolgur. Ha, Uf. ha, o'tiribdilarmi bemalol, xo'ja? Ha, bu bulbuli go'yo sayraganda bedanalar jim qolar ekanda. Vavaq. Vavaq. Bitta. Hay, namuncha beg'amsiz. Qo'shnini o'g'li Turkiyadan gilom olib kelibdi. Ani hunarmandlar uydan toza atlas adraslardan, ipakdan bo'lgan matolardan olibdi. To'y boshlab qo'yibdi. Ey, parvo qilma. Umaring kelinni o'zi olib keladi ipagi bilan. Yengil kavaleriyasidan. Ha, man hali uyimni Millat Xalini Eron gilomlariga to'ldirib qo'ymasammi, oy poshsho otimi boshqa qo'yaman. Yalan bo'laman deb hammani kuydirasam. Hey, Ha? Nechta gilom oldingiz? Bitta sholcha oldim. Hay, uchingi ovoz. Ha, 10 ta gilom nima bo'ladi? Ish qilib Millat Xalini viloyatda yo'q kun kolleksiyasidan oldingizmi? Dushmanlarim alamidan kuyib o'lsin deymanda. Man uyimni Millat Xalini gilomlari bilan to'ldiraman. Mahallada duv duv gap bo'lsin.